Bular tadbirkor emas, bular hammani juvonimay qilib joyini olib kelyapti. Usmoni Balshoy laqabli. Balshoy laqabli. Elektrni tayiga ham qilib yubordiganmi? Sotib bo'lishdi batti. Sotib bo'lishdi, sotib puldi ham ber bo'lishdi. Tepadan ruxsat berdimmi? Elektrni tayiga ham qilib yubordiganmi? Bir narsa bo'ladigan bo'lsa agarda. Tepadan javob ber. Ha, tepa. Ha, tepadan javob ber. To'g'ri aytdingiz, to'g'ri. Respublika prokurori Mustafayevga ham kirdik. To'g'ri, to'g'ri. Tepadilar aybdor, to'g'ri. Chunki batni odam qilgan cho'r baxtsizlik yetdirsa, yetmasa qo'shin tergan. Ko'klamzormidi? Ko'klamzorida. Bog'itir. Xoliqib keladi oldimizga. Xoliqib o'tadi oldimizga. Ulardan podshoyimiz xabari bormi, yo'qmi? Maşin bir narsa bo'lsa meni oilamga, mash mahallani oilasiga, bola chaqasiga bir qani hokim janoblari keldimi uchrashuvga? Bizni bolta olib qo'yishdi. Endi hozir buni ham xabaringiz bo'lgan bo'lsa, 200 kvadrat metrni mahalla idorasi bilan sektorga qurib berish sharti bilan berilgan edi. Yeri kerak ana. Sizlarga berish kerak mahalla yo boshqa mahalla? Biz mahalla qaray, biz mahallaga berish kerak. Sizlarga berish kerak demak, to'g'rimi? Bizga berish kerak edi. Endi hozir meni qarangda, hozir mana tashkilotlarni biz hammasiga bir xotir o'zimiz kirib uchraymiz. Ro'yxatlari bor hammasi. Bo'lding. Bitta endi mahalla raisi sifatida o'zingiz aytyapsiz, aholi bilan tadbirkor ikkalasi kelsa bo'ldi deyapsiz, masalan, yechim topadi deyapsiz. Lekin bitta vazirlar mahkamasining qaroriga zid ravishda qilingan bu narsa deydi. Agar xabaringiz bo'lgan bo'lsa, muhofaza zonasiga hech qanaqa qurilish, masalan, to'g'ri, mumkin emas. Bu har qanaqa nimadan tashqari bo'lishidan qat'iy nazar. Bitta hozir misol uchun qaror chiqarishda aytyaptiki, mana o'sha inspeksiya qurish hokim qaror chiqarishda masalan mahkamasining qarorini inobatga olmagan deyapti, to'g'rimi? Tadbirkorlar o'sha qurib berilgan kim bo'lsa ham qurishdan oldin o'zicha qurmagan u ham qo'liga bircha qog'oz olib keyin qo'ygan, to'g'rimi? Lekin o'sha qog'ozni berayotgan odamlar tasaddilar shu vazirlar mahkamasining qarorini inobatga olmaganmikin? Mayli endi mahalliy hokimiyat bo'lsa, boshqa bo'lsa o'zaro kelishar, boshqa qiladi misol uchun. Viloyatda bo'lsa boshqarmalar boshqa. Mana hozir o'sha sizda turgan elektr viloyat tashkiloti ham noto'g'riligini, muhofaza zonasiga qurilish bo'layotganligini ko'rib bilib turib nimaga indamayapti, nimaga to'g'risini ko'rmayapti? Yo hokim qaroriga qarshi chiqolmayaptimi, yo kimga qarshi chiqolmayaptimi, biz tushunmadik. Endi buni savolini qo'yamiz o'zlariga. O'zlariga. Ha, lekin bitta hozir aholining noroziligiga, o'sha mahalla 5ta 4ta bo'lsa ham xonadonni noroziligiga sizni munosabatingizni bilmoqchimiz. Endi birinchi kunlari hunarmand tariqasida viloyat hunarmandlar uyushmasini raisi geldi. Biraz telefon kubada ilan raisi. Sizden bir kazım yerleşirmen yaptığımız bu arada fukarları sordu. Ya bu şartlarından kendine oturup yerleştik. Havarın yok hakemden. Yeni bir gün bunu azım kömür buldu değil mi? Bir şey yani. Bir gün sayılana oturduk. Biraz olsunuz yararına ağırlık kubada. O kişi bile yerleştim. Önden gideyim müracaatçının yüge buldum. Şimdi oturup bu şekilde ders var, bir yarım saat yerleştik. Fikirde eşitim hemen sen doğrusu da aydındır mekan alacaklar. Biz tarafımız şuna kadardı, şu oğlumuzu tuz bağlı düşünürse. Bir acı bağlı çaldı, bana bu sefer onu tomut gene silah bağlı. Bir iki de cöyler yazdık. Elini yazmayayım biz, sizi düşünemiz işte. Siz reis hemen sen bana koydan o zaman yolunu başına okuman kardeşse sizdir. Eşitim uçan da diye reis oradan gelsin. Yeni şunlarda ahiretim bizi yetip böyle yeni başa cöyler yazdım, mahkemeyimiz dedi. Hemen müracaatısı aldım, ben yakalıyorlar dedim. Ben mahkeme herhalde fukarası, her bitti fukarının dağılığı, kişiliğine, hapsizliğine geleceğiydi. Bunda kızın fermanları, kararları, kançı mahalle, ben şunu çıkardım çünkü bundan bir hareket kırmızı değil. Fikirlerini işittim adına mesela. Kendi işte o şey taşkanlardaki yerine gel, oturup mesela anlaştık. Yerleştik, geçime katıyken bu mesela. Şimdi hakikaten ki bir gün çakırıp oluştu, getirdim. Fermanlar, virüsler geldi, mutasardı, rahmet var, hamas geldi, oturup. Ben fikirlerini ettim. Hakikaten, işte, hassiz bir kuruldular, eritirler varken, biraz o kurasasını nerede veriştim. Şimdi bana fikrim ne var ya? Şimdi bu şekilde birincisinde haksızlık, her bir tarafı. Her kanı denilse de yanıp güzel bir kutu tarihlerle yaptı. Halkı teşkilik, haklı haksızlık ya. Bu ne kadar şu. Bunlar da
ko'rayotgan, yozayotgan murojaatini ijobiy hal qilishimiz shartda. Shu narsa kerak bizga. Ular murojaatini siz ma'qullaysizmi, rad qilasizmi degan ma'noda men so'radim-da munosabatni. Sababi ular qonuniy tomondan olib qaraganingizda ham noto'g'ri qurilyapti bu yerda qurilish. If fuqarolar ham norozi bo'lyaptiki, biz oldimizni bog'larimizni buzib, bizdan umuman hech narsa so'ramasdan, aytmasdan, nima qilmasdan biz oldimizni mana 2 qavatli binoni to'sib qo'ydi. Haqiqatan biz mana kirib qo'lida o'tirdik shu yerda. 1 gram shabada yo'q, to'g'rimi? Endi mayli u shabada o'zini yo'qligi, lekin atta muhofaza daraxtlar, daraxtlar bo'lgan bu yerda, nechta ham meva daraxtlar bo'lgan boshqa. Endi aliga sanasangiz nima ko'p, lekin bu tomondan tadbirkorlik boshqa deyapti, yondashuv bo'lyapti-ku, lekin atta boshida qaror, masalan, sizga maham qaror nusxasini bergan yo'qmi? Kim? Hokim qaror nusxasini tadbirkor yo'q, o'zingiz olganingiz yo'q. Olganim yo'qman. Men o'sha murojaat qilgan aytdim o'sha yerda. Men buni ko'rishsin, har qanaqa paytda. Endi mana chiq, qo'llar demoqchimanki, mana shu jarayon tarafasida hozir bitta juda katta prezident farmoni kelyapti, mana o'zining hududida qancha joylarga kelyapti, tadbirkorlarga beryapti. Faqat mahalla fuqaro raisi bilan har qanaqa odam pul ishlaydimi, nima bo'lsa masalasi, biz tarafdormiz. Kimga bo'lsa tarafdor. Uchun xavfsizlik bo'lsin, ish bilan ta'minlanadi, kerak bo'lsa amaliy yordam beryapti. Mablag' kerakmi, texnologiya kerakmi? O'zimiz bitta chiroyli chiqqan qarorni qiyinlashtirib o'ryapsiz-da. O'zi qiyinmas. Jamiyatga, xalqqa foydasi kerakmi qaror, buni o'ylab turaveramiz. Lekin uni bajarishga oxirona nuqtai nazardan qonuniy amaliy yordam qilish kerak-da. So'ramoqchiman. Demak, o'sha yerdagi yashovchi shu mahallaning aholisini noroziligini siz hozir to'g'ri deb hisoblaysiz. Bunduk so'raymiz. Ularga bitta tarmoqda. Siz qaysi tashkilotda? Bittamiz. Shunaqa, hali yana bitta yurish akamiz bor edi. Shunda masalaga bo'lib bo'ldik. U kishinki bandami? Yo'q, Farmon Go'zetdan yurish keldi, albatta tanisiz. O'sha Farmonadan o'sha bola yurishni bilardim, oldi ko'p ko'zim yushdi. Ha, so'zni gapirdi, o'sha paytda hozir muhokamasini men aytmoqchimanki, o'sha katta kuchlanishdi, ya aytdi, qata noloyiq deb topildi, to'g'rimi? To'g'rimi? Endi noroyat topilyapti. Mana sizlar noroyat deb beryapsizlar endi. Xo'p, aqi dars nima bo'lishini hech kim muhokamasi eshitmadi-da. To'g'rimi? Endi aytdi, agar nima bo'lsa, o'sha bizni qoidalarga to'g'ri kelmaydi. Biz o'z vaqtida ogohlantirganmiz. Ha? O'z vaqtida ogohlantirganmiz. Ha, o'sha paytda. Ha, o'sha paytda. Nimaga? Shu qurilishni boshlagan boshchisiga ham qo'lga qog'oz berganmiz. Keyin u to'xtamagandan keyin bizga darishib ketib, Marg'ilon shahar hokimiga, Ziyoddin nomiga, unaqa bu qonun qoidani bunaqa bandga to'g'ri kelmaydi. Bu yerda Visokoliniya bor, hozir maydonida yer ajratilibdi. Shuning uchun bu qurilishga muhofaza maydonidan tashqaridan boshqa joydan yer ajratishingizni so'raymiz. Talab qilamiz, darishib kelamiz. Xat berganmiz. Lekin hokimiyatdan muqaddas qanaqa rais qilsin. O'xshatdik, sekin etapma-etap nimaga chiqmoqchi edik o'zi. Bular e'tiborlar qo'ymasin. Sababi biz sama hujjatlarni oldik, noto'g'ri qurilgan, qonunga zid vazirlar mahkamasi qaroriga zid ravishda qurilgan qaror chiqarilgan deb aytilyapti. O'sha qaror Marg'ilon shahar hokimining qaroridi. Ha, yerda egasi elektr set basligi uchun, yerda egasi hokimiyatligi uchun qarorda ham elektr set bas. Osha yerda egasi beradi-da. Yo'q, bitta narsa bor-da, mana aka siz o'zingiz mutaxassissiz. Muhofaza zonasi degan narsa sizlarga hal edimi? Muhofaza zonasida nima bo'ladi? Aytib yer deymayapti-da, muhofaza zona deb turib, sudga misol uchun da'vo kirsa bo'ladimi? Vazirlar mahkamasi qarori bor. Asoslar bor sizlarda misol uchun. Xo'p, prokuratura aytayaptiki, nima tarmoq elektrga qaraydi. Ular sudga da'vo bilan chiqish kerak degan. Bitta tashkilot da'voga bilan chiqish kerak bo'lgan tashkilot sizlar. Sudga beraman deb borsangiz, har shug'lansa tagiga tarsiz, yerda egasi kimi, yerda egasi elektroset bo'lsa, yer elektroset o'sha tarmoqda egasi. Yer muhofaza maydoni ichida bo'lsa ham, lekin yer maydoni elektroset balansida bo'lsa, unga elektroset sudga berishga ham haqqi yo'q. Ha, qarorni kim ijro qiladi bo'lmasa, vazirlar mahkamasi qarorini? Joylarda, asosan hokimiyatlar o'sha qarorga rioya qilish kerak-da. Biz talab qo'yyapmiz. Yo, siz misol uchun hokimiyatga xat beryapsiz, tavsiya xatmi endi, talabmi endi, hokimiyat sizga
inovatsiya olmayapti misol uchun. To'g'rimi? Chunki chorasini, ta'sir chorasini ko'rishingiz kerak, to'g'ri? Masalan, yuristlar ishlar qanaqadir chorasini ko'rsa bo'ladi. Hozir bu prokuratura misol uchun protest keltirmayapti qarorni bekor qilishga. Nimaga qilmayapti? U o'zi biladi, endi uni bilmaymiz. Lekin muhofaza zonasi bo'yicha sizlar bevosita o'sha liniyani egasi sifatida, tarmoq egasi sifatida ta'sir chorasini ko'rishlari kerak deb o'ylayapman, nima? Endi fuqaro murojaat qilyapti, maqayapti, chaqiryapti, qolyapti. Tashkilot vakolatimizda nima qilish kerak bo'lsa, biz qil deydi. Hokimga o'zi yasa chiq deydi. Mana biz xatimiz bor, hokimga tanlovni biz bergan xat. O'sha qurilishda qilayotgan bevosita qilayotgan odamlarga ham beraman, bizda ko'p yerlar saqlanadi. Bu qurib ozga ketyapmas bu. Biz qog'ozlarni bir sochimiz kerak bo'lsa. Qolgani yerda egasi sifatida bu qaror bizni Vazirlar Mahkamasini 26-dekabr 2018-yilda chiqqan 1050 qarori bor. Elektr tarmoq xo'jaligi obyektlarini muhofaza qilish qoidalari deyiladi. Vazirlar Mahkamasi tasdiqlab qo'ygan o'sha 1050 qaror bilan. O'zbekiston territoriyasida yashagan yuridik shaxs bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, bajarish majburiy. Bu Vazirlar Mahkamasi chiqargan. Shuning uchun kechirasizlar, xolos elektr yetmas, hamma shu qarorni bajarish kerak, talablarga rioya qilish kerak. Biz o'zimizni vakolatimizda qancha nima harakat qilsak, lekin bajarmaganlar yerdagilar. Lekin tadbirkor ham hozir noto'g'ri qilayotganligini ko'rib bilib turibdi, mana qancha e'tirozlar bo'lyapti, urush janjallar bo'layotgandi. Hozir 2-yildan mabodo o'sha yashagan hudud qilib birov kirib yashasa, o'sha xavfsiz uratdi endi, to'g'rimi? To'g'ri xulosani bera olar edi. Mana fikrimda endi, siz mumkin bo'lsa, yashash mumkin. Yashash mumkin bo'lsa. Marg'ilon shahar Rohat MFA 1 Marg'ilon ko'chasi yashovchi bir guruh fuqarolardan kelib tushgan murojaatga asosan bizi inspeksiyamiz tomonidan joyiga chiqib o'rganilganda quyidagilar aniqlandi. Ushbu hududda Marg'ilon shahar hokimining 2020-yil 584 sonli qaroriga asosan tashabbuskor investor Farg'ona Marg'ilon shahar terek Tegi ko'chasi 27 yashovchi fuqaro Toshtemirova Zuhra Boqijonovaga Rohat MFA 1 Marg'ilon ko'chasida joylashgan 890 kvadrat yer maydonining 200 kvadrat metr qismida o'z mablag'i hisobidan mahalla fuqarolar yig'ini uchun ma'muriy idora sektor faoliyati uchun idora binosi qurib berish sharti bilan 690 kvadrat metr Yer maydonida yangi ish o'rinlar yaratish maqsadida 2 qavatli 1-chi qavatida savdo maishiy xizmat ko'rsatuvchilik sexi, 2-chi qavat turar joy binosi qurish uchun yer maydoni ajratib berilgan. Joyda o'rganilganiga 814 kvadrat metr yer maydonida fuqaro Toshtemirova tomonidan 2 qavatli 1-chi qavatda savdo maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari, 2-chi qavatda turar joy binolari 85%ga qurib bitkazilgan. Shahar hokimining yuqoridagi qaroriga muvofiq ajratilgan hududda ustki qismida kuchlanishi 110 kilovatli bo'lgan elektr havo uzatish liniyasi o'tganligi, liniyaning chetki simi bilan qurilayotgan binoning sharqiy qismi 8 metrni, g'arbiy qismi 6,5 metrni tashkil etadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yildagi 50 sonli qarori bilan tasdiqlangan elektr tarmoq xo'jaligi obyektlarini muhofaza qilish qoidalarining 14-bandida 110 kilovatli kuchlanishli liniyalar uchun muhofaza maydoni liniyani chet qismlaridan 20 metr masofada joylashishini ta'kidlab o'tilgan. Marg'ilon shahar hokimini 2020-yildagi 584 sonli qarori O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yildagi 1050 sonli qarori bilan tasdiqlangan elektr tarmoq xo'jaligi obyektlarini muhofaza qilish qoidalarining 14-15-bandlariga rioya etmasdan qabul qilinganligi, ushbu qabul qilingan qaror yuzasidan tegishli tashkilotlarga, vakolatli organlarga ushbu holatga vakolat doirasida ta'sir choralari ko'rishlik uchun xabarnomalar yuborilganligini ma'lum qilaman. Vazirlar Mahkamasining 2018-yildagi 1050 sonli qarorining 14-bandida 110 kilovatlik kuchlanishli liniyalar uchun muhofaza maydoni liniyani chetki simlaridan 20 metr masofada joylashish kerakligi haqida
belgilab o'tilganligini ma'lum qilaman. Marg'ilon shahar hokimi qarori qabul qilishda ushbu Vazirlar Mahkamasi 10-50 soniya qarori talablariga zid ravishda qabul qilinganligini ma'lum qildim. Ushbu tadbirkor tomonidan ham shu O'zbekiston Respublika Vazirlar Mahkamasining 10-50 soniya qarori talablariga zid ravishda qurilish montajlarini olib borilayotganligi aniqlandi.